Yomon muzlab. Maqtanchoq do'sting. Armiya ko'rmagansan. Do'g'i bola san chiniqqan bo'ladi. Mana. Mana. Qoni qaynoq bo'lib Kasal ketadi. bo'lasan, ey. Здоровый bo'lish. Kasal bo'lasan. Voy, chiqa, anomal sovuq bo'lyapti shamollasa. Ya havo yo'q, isib ketyapman. Inson konditsioneringni yoqing, keyin chiqaman. Jinni qo'yami? O'zing bilasan. Sibirda xizmat qilayotgan paytimda bir kun yonimga oq ayiq keldi. Bechora muzlab qolibdi. Rahmim kelib kurtkamni berib turdim, qishni chiqarib oldim. Bola xato qilyapsan lekin. Ya bu so'lang hech narsa emas. Voy, uyda issiq suv bor, issiq suvda yuvin. E, men armiyada qorda cho'milib o'rganib qolganman. E, O'zbekiston qorlari ham issiq, ey. Sizlar takrorlab o'tirmanglar, chiniqmagansizlar. Gradusni beringlar. Chestim tushdim ekan. Chiniqqanman, chiniqqanman deysan, yotishingni qara sullayib. Voy. Og'zim qurib qolyapti. Skoriy chaqirasizlar, bolalar. Ovozingni o'chir. Tuman ich. Sibirskiy. Bir piyola suv beringlar endi ichib olay dorini.